Rossiyaga yangi kam musofirlarni 5 ta qilish kerak bo'lgan asosiy hujjatlar bor. Hammasini bir joydan qilib beramiz. Snirs, biometriya, goslugi, sim karta va bank kartalari 500 rublga o'zingiz uchun biznes sim kart olsangiz bo'ldi. Bizning manzillar Petrovskiy Razmovskiy metro 9 va 10 liniyaning birinchi vaqtida joylashgan. Va bundan tashqari pasport perevod, Vastavni gos uslug turli bor qo'lida bo'lsa, o'damni ham qilib beramiz. Va har oyning oxirida bitta klientimiz bitta telefon yutib olish imkoniyati bor. Bizga yaqin shaharlar Gorod, Lobni, Iksha, Dimitrov, Zelenograd hammasi shu yerga kelasizlar. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Strana agentligining ma'lumotiga ko'ra, Ukrainada taxminan 6000 ta yonilg'i quyish shoxobchasi mavjud. Ammo o'qqa tutilishi oqibatida ayrim shaharlarda birorta ham avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi qolmagan. Strana agentligining ukrainalik yonilg'i sohasi bo'yicha ekspert Dmitriy Laushkinga tayanib bildirishicha, hozir Trastyansk shahrida birorta ham yonilg'i quyish shoxobchasi yo'q. Kharkiv va Zaporojye shaharlarida esa avtomobillarga yonilg'i quyish shoxobchalari yo'q qilinishi xavf ostida faoliyat yuritmoqda. Laushkinning ta'kidlashicha, shu bilan birga avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalari egalari hukumat bilan muloqot qila olmayapti. Ularda dronlarga qarshi himoya torlarini sotib olishi va o'rnatish imkoniyati yo'q. Shuningdek, uning fikricha, hukumat ko'chma yonilg'i quyish shoxobchalari uchun litsenziyalash tartibini soddalashtirish kerak. Dmitriy Laushkinga ko'ra, Rossiya 26-iyun kuni Nikopol, Dnepr, Zaporojye avtomobil yo'li ayrilishi yaqinidagi yonilg'i quyish shoxobchasiga zarba berdi. Bundan tashqari, Sum shahridagi avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalari ham 26-iyun kuni Rossiyaning nishoniga aylandi. Ukrainaning infratuzilmalari bo'yicha sobiq vaziri Pivovarskiyning ma'lum qilishicha, so'nggi 2 oy ichida Ukrainada 150 dan ortiq yonilg'i quyish shoxobchasi yo'q qilingan. Uning so'zlariga ko'ra, deyarli har hafta Ukraina neft bazalari va yonilg'i infratuzilmalarini boshqa obyektlari ham hujumga uchramoqda. Pivovarskiyning ta'kidlashicha, mamlakatda yonilg'i tanqisligi o'zini cho'qqisiga ko'tarildi. Bu esa mamlakatda yonilg'i narxlarini yanada oshishiga olib keladi. Pivovarskiyning yakuniy xulosasiga ko'ra, Rossiyaning zarbalari sabab yoqilg'i quyish shoxobchalarining yo'q qilinishi natijasida yaqinda butun Ukraina yo'llari bo'shab qoladi va yo'llar avtomobillardan butunlay tozalanadi. Ammo shu joyi borki, Rossiyaning zarbalaridan foydalanib Ukrainada yonilg'i narxini oshish ortidan manfaatdor rahbarlar ham yo'q emas va ular ayni paytda boyib qolish uchun harakat boshlagan. Endi Ukrainani tiklash masalalari bo'yicha konferensiyada Polshani Putinni frontga chorlaganiga oid xabarga o'tamiz. E'tiborli bo'ling. Rech Pospolita agentligining xabariga ko'ra, 25-26-iyun kunlari Polshaning Gdansk shahrida Ukrainani qayta tiklash bo'yicha konferensiya bo'lib o'tdi. Birinchi kun yakunlariga ko'ra, Ukrainani qo'llab-quvvatlash, transport jamg'armasini tashkil etish bo'yicha muzokaralar yakunlandi. Uning asosiy vazifalaridan biri transport infratuzilmasini tiklash hamda Ukrainaning Yevropa ittifoqi transport tarmog'i integratsiyalashuvini jadallashtirishdan iborat. Konferensiya doirasida jamg'armaga amaliy yordam ko'rsatish va ilk moliyaviy badallar bo'yicha qo'shma deklaratsiyani Ukrainaning jamoalar va hududlarini rivojlantirish vazirligi, Litva tashqi ishlar vazirligi, Estoniya iqlim vazirligi hamda Shvetsiya qishloq ishlari va infratuzilma vazirligi imzoladi. Hamkor davlatlar dastlabki moliyaviy badallarini e'lon qildi. Unga ko'ra, Ukrainaga Litva, Shvetsiya va Norvegiya taxminan 1 million yevrodan, Estoniya esa 100 ming yevro pul ajratadi. Bu mablag'lar Ukraina belgilagan loyihalarni amalga oshirishga yo'naltiriladi. Rech Pospolitaga ko'ra, Varshava Ukrainani Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lishini bloklash masalasini ham ko'targan. Polsha tashqi ishlar vaziri Radoslav Sikorskiyning ta'kidlashicha, Ukrainani Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lish bo'yicha muzokaralari boshlanishi ularni muvaffaqiyatli yakunlanishini anglatmaydi. Uni izohlashicha, muzokaralarning barcha bosqichlari juda murakkab bo'ladi va har ikki tomon uchun manfaatli yechimlarni ishlab chiqish talab etiladi. Shu bilan birga u Polsha Ukrainani Yevropa ittifoqiga qabul qilinishi masalasida veto qo'yish huquqiga ega ekanini ham tilga olgan.
Polshani yana bir axborot agentligi Mysl Polskan axborotiga ko'ra esa Radoslav Sikorskiy o'z bayonoti yakunida Rossiyaga front uchun taklifnoma bergan. Polsha tashqi ishlar vazirini chorlovga ko'ra, agar Putin janjal istasa va agar unga Ukrainani o'zi yetarli bo'lmasa, Polsha har doim qilgan ishini qiladi. Bu ham bo'lsa Varshava Putinga NATO hududini har bir qarach yerini himoya qilishga tayyor ekanini aniq ko'rsatishdan iborat bo'ladi. Endi Benyamin Netanyahuni shov-shuvli video murojaatiga yuzlanamiz. Diqqat bilan eshiting. Yediot Ahronot agentligining xabar berishicha, Benyamin Netanyahu 26-iyun kuni Livan janubi bo'yicha shov-shuvli video murojaat bilan chiqqan. Uning aytishicha, Amerika Qo'shma Shtatlarida Isroil va Livan vakillari o'rtasida bo'lib o'tgan muzokaralar Isroil davlati uchun ulkan yutuq sanaladi. Negaki Isroil Livan janubidagi xavfsizlik hududida o'z harbiylarini saqlab qolmoqda. Bu katta yutuq va Hizbulloh qurolsizlantirilmaguncha hamda Isroil davlati tahdid bartaraf qilinmaguncha Sahal Livan hududini tark etmaydi. Bu degani Isroil avvalgi harakatlarini davom ettiradi degan gapdir. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfovlan bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.